Toshkent harbiy okrugi Chirchiq umumqo'shin poligonida Mudofaa vazirligining dala modellashtirish va simulyatsiya markazi faoliyati yo'lga qo'yildi. Ta'kidlash kerakki, mazkur markaz qo'shinlarning jangovar tayyorgarligini oshirishda zamonaviy texnologiyalardan to'laqonli foydalanish, mashg'ulot va qo'mondonlik shtab o'quvlari o'tkazishda taktik holatni har tomonlama baholash, optimal qaror qabul qilish imkonini beradi. Mazkur dala modellashtirish va simulyatsiya markazida ham harbiy xizmatchilar kompyuter qo'mondonlik shtab o'quvi yordamida real jang olib borishning eng ma'qul jihatlarini o'rganadi. Qo'shinlarni boshqarishning zamonaviy ko'rinishlarini tahlil etib, kasbiy mahoratini oshiradi. Mudofaa vazirligi rahbariyati ushbu yangi tizim faoliyati bilan yaqindan tanishdi. Ishga tushganiga ko'p bo'lmagan bo'lsa-da, muassasada markaziy harbiy okrug harbiy qism, batalyon, vzvod hamda guruh komandirlari, ularning jangovar tayyorgarlik bo'yicha o'rinbosarlari nazariy va amaliy bilimlarini mustahkamladilar. Ushbu dastur shunday bir holat bilan farqlanar ekanki, real jangovar vaziyatlarda qanday holatlar amalga oshiriladigan bo'lsa, xuddi shu holatlar yuzaga kelyapti. Ushbu dastur orqali barcha o'qdorlar va har bir shaxsiy tarkibni harakatlari, texnikalarning harakatlari va uning imkoniyatlari xuddi jangovar harakatlardagi real hayotdagi xarakteristikalar bilan bir xil to'g'ri keladi. Bir necha kun davom etgan mashg'ulotlarda ishtirokchilar tomonidan bo'linmalarning jangovar qo'llanilishi, harbiy xizmatchilarni taktik vazifaga tayyorlash, bo'linmalar bilan hamkorlikda harakatlar rejasini ishlab chiqish kabi masalalar ko'rib chiqildi. Olib borilgan kompyuter qo'mondonlik shtab o'quvida har bir bo'linma o'ziga yuklatilgan vazifalarni bajardi. E'tiborlisi, o'quv davomida har bir komandirdan qarorlarni aniq hisob-kitob va o'zini oqlaydigan usullarda qabul qilish talab etiladi. Bu harbiy qismlarning mas'ul ofitserlarida jang sharoitida turli taktik harakatlar ishlab chiqish, nostandart vaziyatlar to'g'ri qarorlar qabul qilish ko'nikmalarini shakllantiradi. Ushbu o'quvlar davomida batalyon taktik guruhi o'ziga yuklatilgan jangovar vazifani modellashtirib, jangovar harakatlarini simulyatsiya qismini bevosita amalga oshirishdi va buning natijasida batalyon taktik guruhiga yuklatilgan jangovar vazifani optimal variantlarini ishlab chiqildi. Ushbu kompleks dasturning afzalligi shundaki, mana shu guruh komandiridan tortib okrug qo'mondonlik boshqaruv apparatiga qadar barcha pog'onadagi komandirlar o'zlarini jang maydonida his qilishdi. Amaliy harakatlar qilishdi. Bo'linmalarni boshqarish bo'yicha malakalarini oshirishdi. Mazkur markaz ham yurt himoyachilarining yangi taktik usullarini amalda sinovdan o'tkazib, kasbiy mahoratlarini yanada mustahkamlash imkoniyatini berishi bilan ahamiyatlidir. Kelgusida ushbu tizimni barcha harbiy okrugdagi o'quv maydonlarida tashkil etish rejalashtirilgan.